19 avgust kuni bir vaqtlar O'zbekistonda eng qudratli shaxslardan biri bo'lgan Gulnora Karimovaga qarshi yangi ayblovlar bo'yicha jinoiy ish ochilgani ma'lum bo'ldi. O'zbekiston hukumati Gulnora Karimovaga qarshi davlat mulkini talon-taroj qilish, davlat manfaatiga zid xalqaro shartnomalar imzolash va o'zgalar mulkini tovlamachilik yo'li bilan o'zlashtirib olish ayblarini qo'ygan. Kuni kecha Gulnora Karimovaning qizi Imon Karimova ijtimoiy tarmoqlar orqali uning qo'lida O'zbekiston mulozimlariga qarshi yig'ilgan maxfiy ma'lumotlar borligini bildirib, bilvosita O'zbekiston hukumatini ogohlantirdi. Imon Karimovaning ushbu so'zlari va Gulnora Karimova ishi to'g'risida mahalliy jurnalistlar qanday fikrda? Ali, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima deb o'ylaysiz, Imon Karimovaning bildirgan bu ogohlantirishi qanchalik asosli yoki O'zbekiston hukumati uchun qanchalik jiddiy bo'lishi mumkin? Menimcha bo'layotgan voqealarni jiddiyligiga ahamiyat bermash kerak, chunki agar Imon aytganday qo'lida informatsiya, bir ma'lumot yoki bir qanaqadir kompromat ma'lumotlar bo'lganda, u allaqachon ishlatardi. Bu qiziq savol, menimcha ular savdolashyapti. Hukumat bilan savdolashmoqchi. Eng qiziq savol, eng katta muammo biza bilmaymiz. Endi biza deganimizda xalq nima uchun ular savdolashyapti? Endi bitta narsani takrorlash kerak, bu juda ham ahamiyatga ega savol. Bu eski Karimov paytida ishlagan amaldorlar, ko'plari qolgan, ko'plari uyundan chiqib ketgan deylik, siyosiy uyundan. Ular to'g'ri aytish kerak, bizani siyosiy madaniyatimizda birinchi qiziga qarshi chiqormasdi. Birinchi qizi ularni qo'rqitgan, ularni orqasidan ham qo'li bilan ham ish qilgan. To'g'ri, bu ularni ko'plarini amaldorlarni yonida yurgan amaldorlarni oqlash kerak emas. Ular ham o'zini qanaqadir maqsadlarga erishmoqchi bo'lganlar. Yaqinroq yoki bir lavozim teparoq, balandroq olish uchun niyatlari bo'lgandir. Tarixda 21 asrda bunaqa prezidentlar bo'lmagan. Birinchi marta bu qanaqadir mana bir xorijiy kinolarni ko'rasiz, Dvoynik Dyavola degan kinolarni, bir Saddam Hussein, bir bolalari haqida, bir erka bir o'zini xohishini qilgan, bir kayfusha major deydi bizada, shunaqa darajaga yetgan. Tushunarli. Mana hammamizni esimizda bor, mahalliy jurnalist o'laroq siz ham yaxshi xabardor bo'lishingiz kerak. 2012-2013 yillarda siz aytganday Gulnora Karimova O'zbekistondagi eng aytaylik o'sha paytdagi chiqqan so'rovnoma natijalariga ko'ra u hatto ortimizda turgan otasidan ham uni mashhurligi oshib ketgandi. Va u tom ma'noda O'zbekistondagi eng qudratli shaxs edi. Tom ma'noda. Siz nima deb o'ylaysiz, shunday qudratli shaxs qanday qilib bu holatga tushib qoldi? Qanday qilib bu holatga kelib qoldi va uning birinchi hibsga olinishi hali otasi Islom Karimov tirikligida amalga oshirilgan. To'g'risini aytsam, bilmadim qaysi sababdan otasi Gulnora Karimovaning otasi birinchi prezidentimiz unga qarshi chiqqan yoki achchiqlanib bir yopishgan. Bitta narsani bilaman, ko'p amaldorlar bilan gaplashganman, prezidentning atroflarida apparat prezidenti ishlaganlar bilan. Islom Abdug'aniyevich juda ham bir qanday desam eskicha tarbiya olgan, sovetskiy unaqa partiyiz bo'lganlar. U kishi shunaqa tarbiya qilganlar, nafaqat hammaga teng qaraganlar, qizlariga ham, qo'lida ishlayotgan amaldorlarga ham qanaqadir me'yorgacha yetgancha chegaradan o'tgandan keyin u kishi juda ham bir vahshiy inson bo'lib aylanardilar. Menimcha faqat otasini qo'lida edi qizini domashniy arestga kirgizish, boshqa hech kim qilolmadi. Chunki Islom Karimov 27 yil ichida biron marta yo'l qo'ymagan, usiz biron bir harakat qilishga davlatda hamma narsa u kishini ko'zlarini oldi bo'lgan, u kishini ruxsati bilan bo'lgan. Imon Karimovani kuni kecha e'lon qilgan ogohlantirish xati desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Bu xat e'lon qilingandan keyin O'zbekiston hukumatini Gulnora Karimova yoki uning qizi Imon Karimovaga nisbatan munosabati qanchalik o'zgarishi mumkin? Menimcha hozirgi hukumatni eng katta yutuqlaridan biri Imon Karimovaga gapirishga ruxsat berilyapti.
lekin juda ham bir jiddiy e'tiborlik berilmayapti. Deylik, uni gapini qo'ymanglar, uni aytganini yozmanglar deb gaplar bo'lmayapti. To'g'risini aytaman. Endi oddiy fuqaro sifatida aytishim mumkin, juda ham kulgilida qizi bo'lganda ham endi onasi siyosatchi bo'lgan, onasini qilgan qilmishlarini hisoblasak, bu juda ham dahshat. O'zbekiston tarixida menimcha bo'lmagan narsa. O'zbekistonning o'zi 3 milliarddan ko'p, 3 milliard dollardan ko'p miqdorda pulni egallagan deb o'zlashtirgan deb aytibdilar. Bir nechta davlatlarda, poytaxtlarda imoratlari bor, nedvijimostlari bor, aktivlari bor. Biz bilamiz, O'zbekistonga kim qo'qlagan, qaysi qo'qlagan, artistlarni qaysi pulga olib kelganini biz ham bilmaymiz, lekin olib kelgan. Biznesga qanaqa, nahotki biznesga, davlat kompaniyalariga, deylik, kon-metallurgiya, Navoiy kon-metallurgiya kompaniyalariga bosimlik o'tkazilgan. Bu narsasiga minnatdorchilik bildiraman. Hukumat bu siyosatda, hozirgi siyosatda, mana Imon Karimova muammosi, Gulnora Karimova muammosida, madida ko'chadagi bir qanaqadir urushda emas, janjalda qilmay, to'g'ri siyosat. Gulnora Karimova qamoqda o'tiribdi, tamom. U oddiy fuqarolarga o'xshab, o'zini hech kim ajratmayapti. Kommentariyalar beryapti, chunki xalqaro bir qanaqadir tashkilotlar advokati kelib savol berganda yoki Gulnora klientim hayoti og'ir ahvolda degan paytida ofitsialni bayonotlar bilan chiqyaptilar. Shunisi yaxshi, chunki agar hukumat bir qanday desa urush qilib bir yo'sani noto'g'ri ayting, bu davlat davlatga yarashmaydi. Davlat amaldorlarga yarashmaydi. Ya'ni hukumat sizning aytishingiz bo'yicha chegaradan chiqmasdan qonun doirasi bu ishni ko'rib chiqmoqda. Ko'rib chiqmoqda, ajratmay hech kimni. Endi bir juda qiziq holat bor, aynan Gulnora Karimovani ishi bo'yicha. Mana shu paytgacha, shu yilning avgust oyigacha Gulnora Karimova asosan xorijiy kompaniyalardan pora olish aybi bilan ayblanib kelinayotganida, lekin 19 avgust kuni ma'lum bo'lishicha unga nisbatan o'sha davlat mulkini o'zlashtirish, o'zgalar mulkini talon-toroj qilish va shuningdek davlat manfaatiga zid shartnomalar imzolash ayblari ham qo'yildi. Ya'ni ayblovlar keskin o'zgardi. Unga nisbatan qo'yilgan ayblovlar. Nima deb o'ylaysiz? Nima uchun hukumat bunday keskin qarorni qabul qilgan bo'lishi mumkin? Ayblovlarni o'zgarishi aynan mahalliy Gulnora Karimovani mahalliy jinoyatlarga e'tibor berishligi osmondan olinmagan. Menimcha avvaldan beri o'rganib chiqilgan. Bundan tashqari birinchi jinoyatida 2005 yildagi prigovorga qarab mahalliy jinoyatlarga ham e'tiborlik bo'lgan. Lekin hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, katta-katta tashkilotlar, kombinatlarni o'zlashtirishga, bosib olishga ayblanyapti Gulnora Karimova. O'rganib chiqilgan, katta ish, katta jarayon ish, katta qanaqadir protsessualni kodeksga qarab protseduralar o'tgan. Demak, sizning fikringizcha bu to'satdan paydo bo'lgan ayblovlar emas, bu yillar davomida o'rganilgan ayblovlar. Ha, endi hozir bugungi kunda Gulnora Karimovani qanaqadir juda ham bir muhim yoki jiddiy siyosatchi deb ayta olmardim. Chunki men ko'p odamlar bilan gaplashsam, mana har xil bir davlat tashkilotlarida yoki prokuraturada ishlayotgan odamlar aytayapti, o'rta siyosatchi, siyosatga ta'sir qilayotgan odamlardan so'rasam, o'rta darajada o'tirgan odamlardan ular qo'rqmaydi ham, bir prosta qanday desam sizga, muhim hisoblamaydi. Bu o'tgan davr shu bir nerv qildiradi, nimaga bu gapiryapti deb shunaqa tushunadi. Aynan shu savolni bermoqchi edim sizga. Mana aytaylik, ham xorijiy, ham mahalliy matbuotni Gulnora Karimova mavzusiga e'tibor qaratishi qanchalik darajada bo'lishi kerak? Ya'ni u matbuot uchun, O'zbekiston xalqi uchun qanchalik darajada muhim shaxsga aylandi hozirgi paytda? Mana 2-3 oy oldin Gulnora Karimova qizi tomonidan yulduzlarni bir qanaqadir flashmob qildirishi, yulduzlar bilan urush qilishi, aynan Yulduz Usmonova bilan bir tashlashishi, bu
to'g'risini aytsam, ular imomchi bu ham ko'p qilmoqchi bo'lgan narsalari iymonni qo'lidan kelyapti, iymonni ichidan kelyapti, chunki iymon yosh qiz, Instagram bir yoshlar o'tirayotgan bir bironta bir platformada massaviy anaqadir ijtimoiy bir vositalar bilan foydalanib o'z xohishi bilan yordam bermoqchi. Menimcha bu qanaqadir planirovaniy PR yoki politexnologiya emas. Ya'ni qanaqangi yo'l bilan bo'lsa ham onasiga ommani e'tiborini qaratmoqchi, chunki ular biladi, menimcha advokatlari ham, Gulnora ham o'zi biladi ayblovlarni, jinoyatlarni qanchalik jiddiyligini biladilar. Jiddiy qarashlar kerak. Endi Gulnora Karimova har doim O'zbekiston xalqi siyosiy madaniyati shunaqaki, biz amaldorlarni tepada o'tirgan odamlarning hayoti bilan qiziqamiz. Bugun nima yogurt ichdi, kim bilan urush qildi, kimni so'kdi, bu bizani madaniyatimiz. Men juda ham katta e'tibor bermardim. Menimcha amaldorlar ham Gulnora Karimova O'zbekiston bugungi siyosatiga bir qanaqadir xavflik ko'rsatayotganini hisoblamaydilar. Tushunarli. Demak, xavf emas. Xavf emas. Lekin bu joyda bir omil mavjud. Gulnora Karimova ishiga millionlab, balki milliardlab dollar miqdoridagi pul aralashgan. Aksariyat odamlar va jurnalistlar, blogerlar aytishadi, bu pul xalqniki. Agar shu pul o'rtada turgan paytda Gulnora Karimova ishiga unchalik e'tibor qaratmaslik qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Endi bu ajoyib savol. Endi biz bitta narsani tan olishimiz kerak. Xalqaro hamjamiyat bu pullarni katta nazorat bilan berishadi ham, qayerga ketishini ham, qayerga yo'llanishini ham nazorat qilishadi. Bu ikkinchi savol, nima uchun O'zbekiston hukumati yoki bugungi bir amaldorlar pul qayerga ketishini aytishmaydi. Nafaqat Gulnora haqida ketyapti gap. Balki mana amaldorlarimiz moshinni tabriklashadi, kim nimalar qurishadi, parklar ochishadi. Bizada pul qayerda transparency deganda shaffoflik aynan именно davlat puliga qayerga ketishini shaffoflik ko'rinmayapti. Bu katta muammo. Bizani amaldorlarimiz e'tibor berish kerak. Har bir pulni qaysi shotdan qayerga tushishi, u pullar qayerga ketishini, nafaqat Gulnoraning puli, balki umuman O'zbekistonning byudjeti, O'zbekistonda bir qanaqadir loyihada ishlatayotgan pullar zarurligi, nima qilingan, bu narsaga olib biz yetmadik. Endi kim biladi biz qachon yetamiz. Mana bu Gulnora Karimovaning ishini doimiy kuzatib boruvchi jurnalist sifatida nima degan bo'lardingiz, bu ishni kelajagi qanday tugashi mumkin, nima bilan, qanday natijalar bilan tugashi mumkin? Natijasi menimcha Gulnora Karimova o'tirish kerak, har bitta jinoyatidan o'rganib chiqib sud qarori bilan aniqlik kiritish kerak. Bu birinchi savol. Ikkinchi savol, endi xalqni ichida ham bizani ham savol qiziqtirayotgan savolimiz, nega Gulnora Karimova shuncha yildan beri ko'rinmadi, sud jarayonida paytda ham ko'rinmadi, qayerda o'tiribdi? Mana yaqinda domashni arestdan yana chiqdi, bir yil, shu yilni ichida, esingizda bo'lsa videolari ham chiqib ketib, kvartiradan olib ketgan. U oddiy jinoyatchi.